diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi o'zbekistonni qora ro'yxatdan chiqardi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi yigirma sakkizinchi aprel kuni e'lon qilgan navbatdagi yillik hisobotida o'zbekistonni alohida xavotirga molik davlatlar ro'yxatidan chiqardi hisobotda aqsh davlat departamentiga o'zbekistonni maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatiga kiritish tavsiya qilingan diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi o'zbekiston ikki ming o'n to'qqizinchi yil davomida diniy erkinliklar masalasida bir qator ijobiy qadamlarni tashlaganini e'tirof etdi va asosan diniy bilan ayblanib sudlanganlar jazo o'taydigan jasliq qamoqxonasining yopilganini olqishladi diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma to'qqizinchi aprel kuni jamoatchilik e'tiboriga taqdim etilgan hisobotida o'zbekistonga diniy motivlar bilan qamalganlarning asosiy qismi saqlanayotgan jasliq qamoqxonasini yopishni ham maslahat bergan edi komissiya shuningdek o'zbekiston hukumatiga bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda qabul qilingan din to'g'risidagi qonunni qayta ko'rib chiqib isloh qilishni dindorlarning huquqlarini xalqaro inson huquqlari me'yorlariga tenglashtirishni taklif qilgan edi ikki ming o'ns sakkizinchi yil dekabrda aqsh davlat departamenti o'zbekistonni alohida xavotirga molik davlatlar ro'yxatidan chiqarib uni maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatiga tirkagan edi biroq diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi davlat departamentining bu qaroriga norozilik bildirgan ammo davlat departamenti bu norozilikka qaramay o'zbekistonni maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatida qoldirgan diniy erkinliklar bo'yicha aqsh xalqaro komissiyasi ikki ming beshinchi yildan buyon o'zbekistoni alohida xavotirga molik davlat sifatida qayd etib kelgan prezident mirziyoyev ikki ming o' yettinchi yilning birinchi sentyabrida mamlakatda diniy ekstremist oqim a'zolari ro'yxatida bo'lgan o'n yetti ming odamdan o'n olti ming nafari nazoratdan chiqarilgani ulardan to'qqiz yarim ming nafari ish bilan ta'minlanganini ham aytgan edi ikki ming o'n sakkizinchi yilning may oyida aqsh davlat departamenti o'zbekistonda diniy erkinliklar vaziyatini yaxshilashga qaratilgan qadamlarni olqishlagan holda bu jarayon sekinlik bilan olib borilayotganini e'tirof etgan edi ikki ming yigirmanchi yilgi hisobotda o'n beshta da davlat maxsus kuzatuv ostida bo'lishi kerakligi o'n to'rtta da davlatdagi diniy vaziyat esa alohida xavotirga molik ekani aytilgan hisobotda shuningdek xitoyda bir million sakkiz yuz ming uyg'ur maxsus lagerlarda saqlanayotgani rossiyada ayrim diniy guruhlarga qarshi quvg'inlar pokistonda ayollarni islom dinini qabul qilishga majburlash kabi holatlar ham aks etgan